Aziz obunachilar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, 4 qavatli bino, 3 qatidan ajoyib fayzli ikki xona kvartiramiz ijara chiqibdi. Hamma sharoitlarni qilib beraman, спальный qo'yib beraman. Xudo xohlasa, konditsioner qo'yib beraman. Yozligida issiq havomiz. Endi chillaga girdi. Xullas, koridorimizda прихожка joylashgan ekan. Lokatsiyasi Водный автошкол. Obunachilar, ko'rishdan keyin bu yerda раковина miz. Do'rimizda manimcha yuvinishxona, hojatxona, katta hajmli bir yarim vanna, потолок dan kafel bor ekan. Uyimizda нержавейка dan сушилка lar qo'yilgan, eshiklar berimizni alyumindan ekan. Chiroyli обои lar tanlangan ekan. Oshxona jihozlarni aytib o'tsak, qizil bu pastimizdagi qora gulli кухонный qo'yilgan ekan. Мойка miz, gaz plitamiz, choynikimiz, qozonimiz, двухконтурный котел imizga ega. Холодильник, E'timod pechkamiz, Premierniki, radiatorlar, подоконник. Butonimiz yana Sabur Rahimov maktab. Tinch, ajoyib yana meva yeyman desangizlar, bemalol pastda chiya eriklar bor ekan. Lekin egasidan so'rab yeysizlar. Oyoq tilamiz laminat, gilamga tashalgan, раковина zonamiz kafel bo'lgan oynalar. Bu yerda mehmonxonamiz, televizorimiz LG, ko'rpacha, yostiqlari, taxtasi bor ekan, birodarlar. Bir reklamani aytib o'taman, iloji boricha haqiqiy maklerdan, faoliyat yuritgan maklerdan ijara olinglar, ijara berayliklar. Shunday deng, hozir dum student ham yoki har xil kriminal guringlar bo'lib turibdi. 200-300 ming so'm plastik tashlagan guringlar ham bo'lib. Shuning uchun iloji boricha xalqimizdan so'rayman shuni. Nodimiz qani hech kim kanallaring bormi deb so'ramasangiz, hozir dum кидание bo'lib turibdi. Hozir 02 200 300 ming so'm yozsangiz ham topishroq qiyinroq. Iloji boricha kamera tushirib, duradom odamimizni qo'yadigan iloji bor kamera tushiringlar. Senikimi kadastrni ko'ribda. Или bizlarning faoliyat biroz yuritilgan bo'lsa, blogerchilikmi или maklerchilikni shunga qo'yganlar yaxshi. Bu kvartirani narxini kelsak, 2,5 million so'm, konditsionerli, спальный qo'yib beradi. Спальный joyimizda shkaflarimiz bor ekan. Lokatsiyasi Водный автошкол. Потолок larimiz натяжной. Ajoyib bundan. Telefonlar chizaman: 99 074 46 41, 91 423 06 06 aloqa chiqasizlar. Sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha hammani ishi uni bararidan kelaversin. Ijara berganlar ham joyli bo'lsin. Yaxshi tilaklarimiz xalqimiz uchun. Sog' bo'ling.